Programmer uzda Java dasturlash tili siz bilan Bobobek Turdiyev. Ushbu videoda Java dasturlash tilida do while takrorlash operatori bilan tanishib chiqamiz. Do while takrorlash operatori while takrorlash operatoriga juda ham o'xshab ketadi, faqat uning yagona farqi shundaki, do while takrorlash operatorida algoritm eng kamida bir marotaba bajariladi. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, while takrorlash operatorini ishlatgan vaqtimizda u yerda oldin shartni tekshirardik. Shart rost qiymat qaytaradigan bo'lsa, ya'ni to'g'ri ishlayotgan bo'lsa, shart qanoatlantirilsa, keyin algoritm bajarilar edi va takrorlash davom etardiki, qachonki while dagi shart xato bo'lib qolguncha. Do while da esa bu biroz boshqa xil. Bu ham while bilan bir xil prinsipda ishlaydi, faqatgina birinchi navbatda shart tekshirilmaydi, birinchi navbatda algoritm bajariladi, undan keyin shart tekshiriladi. Bu esa o'z navbatida bizda eng kamida bir marotaba algoritmimizni ishlashini o'zida ta'minlab beradi. Bu ayrim bir masala shartlarida ehtiyoj sezilishligi mumkin, shu sababli buni hozir siz bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, sintaksisini tushuntirib o'taman. Do ko'rinishda boshlanadi. Boshqa dasturlash tillarida ham mavjud operatorlardan biri. Bu yerda shart, bu yerda esa algoritm yoziladi. Demak, do while. Mana shu holatni eslab qoling. Buni PHP da, C++ da yoki umuman JavaScript da qayerda bo'lsa ham ko'p kuzatishingiz mumkin, do while ni uchratishingiz mumkin. Endi bu yerda hozir bitta misol ko'ramiz, uni tushunib olishligingiz oson bo'ladi. Oddiygina shu 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni ekranga chiqarib berish dasturini tuzib ko'ramiz. Bitta o'zgaruvchi e'lon qildik, int x 1 ga teng bo'lsin va ichkarida o'sha x ni qiymatini uzatamiz va pastda x ni qiymatini bittaga oshirib qo'yamiz va shart degan qismimizda esa uning 10 dan kichik yoki teng ekanligini ta'minlaymiz. Bunda esa o'z navbatida nima bo'ladi? X ning qiymati hozir 1 ga teng, do boshlandi, demak bizda 1 ekranga uzatiladi va uning qiymati 1 ga oshiriladi, uning qiymati 2 bo'ldi va shart tekshiriladi. Agar 2 kichkina yoki teng 10 sharti to'g'rimi? Haqiqatan ham 2 10 dan kichkina to'g'ri bo'lganligi uchun bu yana ortga qaytib ketib, yana shu algoritm qayta toki uning qiymati 10 ga yetib borgunga qadar ishlaydi. 10 ga teng bo'lgan vaqtda 10 kichkina yoki teng 10 mi? 10 10 dan kichkina emas, lekin bizda tenglik ham bor. 10 10 ga tengmi deydi? Ha, rost. Demak, yana bir marotaba bu demak rost bo'lgan holatda davom etib ketaveradi. 10 ni uzatib beradi va x ning qiymati 11 bo'lib qolganda tekshiradi. 11 kichkina ham, teng ham emas 10 ga, shu sababli bundan keyin chiqib ketadi. Ishga tushiradigan bo'lsak, mana 1 dan 10 gacha bo'lgan raqamlar bizga uzatib berilyapti. Ana endi shu o'rinda x ning qiymatini deylik 11 deb qo'yib qo'yamiz. Bunda nima natija uzatadi? Yagona 11 ni o'zi ekranga uzatiladi. Sababi kelyapti, mana do da bizda birinchi bo'lib qiymat uzatilyapti. X ning qiymati 11 uzatiladi va uning qiymati 1 ga oshiriladi. 12 bo'lib qoldi. Keyin shartini tekshiradi. 12 undan kichkinami deydi? Yo'q, demak shartimiz xato, shu bilan chiqib ketadi. Va ko'rib turganingizdek, eng kamida bitta qiymat baribir bizda uzatilyapti. While bilan do while ning farqi shunda. Agar biz hozir xuddi shu narsani while ko'rinishida yozadigan bo'lsak yuqorida, bu hech qachon bizda ishlamaydi. Ya'ni, masalan, x kichkina yoki teng 10 deydigan bo'lsak, xuddi shu narsani while bilan yozamiz. Mana while bilan yozdik. Buni kommentariyaga olib turaman. Xo'p, ana endi ishga tushiramiz. Ko'rib turganingizdek, hech qanday qiymat uzatilmayapti bizda. Ya'ni while birinchi navbatda shartni tekshirib, keyin algoritmga o'tadi. Do while esa oldin algoritmni bajarib, keyin shartni tekshiradi va davom etib ketadi. Aynan mana shu holatlarda demak, siz masala shartidan kelib chiqib, qaysi holatlarda eng kamida algoritmingiz bir marotaba bo'lsa ham ishlashi kerakligini ta'minlamoqchi bo'lsangiz, do while dan umuman ruxsat berish nuqtai nazaridan faqatgina shart qanoatlantirilsagina algoritm bajarilishini istaydigan bo'lsangiz, while dan yoki for loop dan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz hozir do while ga tegishli bo'lgan tushunchalarni qabul qilib oldik. Endi umumiy takrorlash operatorlariga tegishli bo'lgan yana bir qo'shimcha operatorlarimiz mavjud. O'shalarga hozir to'xtalib o'taman. Bular break hamda continue demak operatorlari hisoblanadi. Bular asosiy vazifasi
Bu ikkisini umumiy oladigan bo'lsak, ikkalasi ham ketayotgan o'sha takrorlashda demak bevosita ta'sirini o'tkazadigan buyruqlar hisoblanadi. Boshqacha aytadigan bo'lsak, masalan, breakni misol qilib keltiradigan bo'lsak, break bu qayerda uchraydigan bo'lsa, o'sha takrorlash operatorining ichida. Shu zahotiyoq takrorlashni to'xtatadi. Ya'ni o'zi chiqib ketadi u yerdan. Continue'ni esa biroz misoldan keyin tushuntirib o'taman, tushunib olasiz. Xo'p, keling bitta while bilan bir misol ko'ramiz. Masalan, x ning qiymati bir xuddi bundan oldin ko'rgan misolimizni ko'rsak ham bo'laverar ekan. Buni orqaga qaytaraman. Xo'sh, bizda do while kerak emas. Mana buni break deb o'zgartirib turaman. Break x imizning qiymatini 1 deb qo'yamiz va natijani ko'ramiz. Qarang, 1 dan 10 gacha uzatilyapti, to'g'rimi? Va biz pastda shart yozamiz. Mana bu yerda x ning qiymati 1 ga oshdan oldin mana bu yerda shart yozamiz. Agar x imizning qiymati bizga 4 bo'ladigan bo'lsa, break deb qo'yamiz. Ishga tushiramiz. Mana qarang. 1, 2, 3, 4 va hokazo ketaradi. X 4 ga teng bo'lgandan keyin break deyapti. Bo'ldi. Shu bilan endi takrorlash davom etmaydi. Shu zahotiyoq takrorlash to'xtaydi. Buni siz qay holatda ko'rishligingiz mumkin? Masalan, mobil dasturlashda har xil komponentlar uzatilayotgan bo'lishligi mumkin. Deylik, masalan, ekranni sig'imidan kelib chiqib, ma'lum bir miqdorda komponentlar joylashtirildi va o'sha ekrandan u yog'iga sig'maydi, ma'lum, va shu paytda to'xtatishingizga to'g'ri keladi. Va ayni mana shu holatda shart yozishlik mumkin. Masalan, agar demak o'sha joylashtiriladigan komponentimizning o'lchami o'sha ekran o'lchamidan katta bo'lib ketib qolayotgan bo'lsa, break deb qo'ysa bo'ldi, u yog'iga endi komponentni joylashtirish shart emas. Bu endi bitta misol tariqasida keltirib o'tdim. Ko'p holatlarda, masalan, satrlardan bu narsalarni izlab qandaydir jarayonlarni shakllantirishga ehtiyoj sezilishi mumkin. Masala shartidan kelib chiqib, o'sha vaqtlarda breakdan foydalanib, umuman takrorlashni ma'lum bir shart asosida qayergadir to'xtatishga ehtiyoj seziladigan bo'lsa, aynan shu operatordan foydalanib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Shu narsani unutmang, bu istalgan joyda ishlatilmaydi, faqat takrorlash operatorlari tarkibida bo'ladi. Faqat while da emas, buni istasangiz for da ham ishlatishingiz mumkin, do while da ham ishlatishingiz mumkin, ahamiyati yo'q. Faqat takrorlash tarkibida bo'ladi. Takrorlashdan tashqarida mana bu yerda masalan break deb yozadigan bo'lsak, bizga o'zi xatolik beradi. Ya'ni break outside switch or loop deyapti. Bu narsani switch case'da ham ko'rilgan bu tushuncha, ya'ni switch case'da ham to'xtatardik o'sha yerda. Takrorlashda ham bu o'z bevosita o'z ta'sirini ko'rsatadi. Mana ko'rib turganingizdek, switch case'da yoki loop, ya'ni takrorlashda ishlatiladi. Boshqa joyda ishlatmaymiz bundan. Endi continue haqida gaplashamiz. Continue nima? Continue ma'lum bir shart asosida takrorlash qo'yilgan deylik va chegaralar qo'yilgan va o'sha chegarada nimadir istisnolarni inobatga olmasdan o'tib ketishlik kerak bo'lsa, aynan o'sha vaqtda continue ishlatiladi. Va deylik, takrorlash operatori tarkibida biror bir algoritm berilgan bo'lsa, toki continue uchragunicha algoritmlar bajarilsin va undan keyingilari esa o'sha ma'lum bir shart asosida o'tkazib yuborilsin degan ma'no kelib chiqadi. Buni hozir birgalikda ko'ramiz. Masalan, keling buni for takrorlash operatori bilan ko'raylik, tushunib olishligingiz osonroq bo'ladi. Deylik, misol tariqasida yozamiz. Qandaydir i teng bo'lsin bizga 1 ga, i kichkina yoki teng masalan 100 ga, i plus plus. Deylik, bizga hozir shart qo'yilgan. Shartga ko'ra 5 ga bo'linadigan sonlar, demak 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlar ichida 5 ga bo'linadiganlar ekranga chiqarilsin, faqatgina 50 chiqarilmasin deb. Shunda qanday shart yozamiz? Agar deymiz, keltirilgan sonimizni 5 ga bo'lsak va qoldig'i 0 bo'ladigan bo'lsa, bu narsani ekranga uzat deymiz. Hozir shu holatda bitta ko'radigan bo'lsak,
mana ko'rib turganingizdek faqatgina 5 ga bo'linadigan sonlar chiqyapti. Bizda esa shartda qo'yilgan 50 chiqmasin deyapmiz. Mana buni continue orqali amalga oshiramiz. Agar x imiz teng bo'lib qolgan, bizda i 50 ga teng bo'lib qolgan bo'lsa continue deymiz. Bo'ldi. Ana endi ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, bizda 45 dan keyin to'g'ridan to'g'ri 55 uzatilyapti. Ko'rib turganingizdek 50 ishlamayapti. Continue bu yerda qanday vazifani bajaradi? Takrorlash kelaveradi. Qachonki continue uchraydigan bo'lsa, bu pastdagi algoritmlarga o'tmasdan shu zahotiyoq takrorlashning keyingi bosqichiga o'tib ketadi. Pastga tushib o'tirmaydi, darhol keyingi bosqichga o'tib ketadi. Masalan, hozir bu 50 ga teng bo'lgan vaqtida continue deyapti va bu o'sha 51 bo'lib navbatdagi tekshirish ishlari boshlab ketiladi. Aks holda agar continue bo'lmasa edi, bu pastga tushib 50 ga bo'lsa qoldiq 0 bo'lib 50 ham chiqib qo'yar edi. Biz esa continue orqali demak bu narsani keyingi bosqichga o'tkazib yubordik. Xulosa o'rnidan aytishimiz mumkin, istalgan takrorlash operatorida bu ikki buyruqdan foydalanayotgan vaqtingizda break uchratgan vaqtda, ya'ni breakni ishlatgan vaqtingizda takrorlash operatori shu zahotiyoq to'xtaydi. Continue uchragan vaqtda esa keyingi algoritmlar bajarilmasdan to'g'ridan to'g'ri takrorlashning keyingi bosqichiga qarab yo'l oladi. Biz esa Javaga tegishli bo'lgan ushbu darsimizni shu o'rinda yakunlaymiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang, bizdan uzoqlashmang. Programmeruz kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.